Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Birdan Oksananing telefoni jiringladi. Shoshayotgan qiz tezlik bilan yashil tugmachani bosib quloqiga tutdi. Alo, Oksana, kuchukchangni yerga tashla, deya birdan baqirdi otasi Roman Fyodorovich. Ota boshqa gapni aytishga ulgurmadi. Gumburlagan tovush eshitildi quloqiga. Uning qo'lidan uyali telefoni tushib ketdi. Rangi oqardi va yoniga quladi. Shohruh Roman Fyodorovichning qiziga gapirayotganini eshitib turgan edi. Uning birdan ovozi chiqmay qolganidan sarosimalandi. Qayta-qayta go'shakka "Alo, alo" dedi, biroq javob bo'lmadi. Fatima opa o'g'li bilan Shahloni ko'rib qotib qoldi. Bir muddat ularga termilib turganidan keyin "Op qochib keldingmi?" deya so'radi Muroddan. "Yo'q, olib keldim. Bugundan boshlab agar siz ruxsat bersangiz uyimizda turadi. Bir umrga." deya Murod onasiga tikildi. Fatima opa yutindi-da qizargan, boshi egilgan Shahloga qaradi. Uning ko'kragi tez-tez ko'tarilib tushar, vujudida bilinar-bilinmas titroq bor edi. Fatima opaning yuragi ezildi. O'g'lini ortiq savolga tutmay, qizni og'ushiga oldi. "Oyijon," deya Shahlo yig'lab yubordi. "Qizim, uyimning to'ri sizniki. Shu uyning malikasi o'zingiz bo'lasiz," deb bo'lg'usi kelinini Fatima opa yuz ko'zlaridan o'pib uni mehmonxonaga yetaklayotganida qiz oqsadi. Shundan keyingina opaning ko'zi uning gipslangan oyog'iga tushdi. "Voy, o'lmasam, nima bo'ldi qizim?" deb Fatima opa avval Shahloga, keyin Murodga qaradi. "Haligi oyijon yiqilib tushgandim," deya javob qaytardi Shahlo battar qizarib bo'zarib. "Bittalaring yiqilib boshingni yorsang, boshqang oyog'ingni sindirsang, qani ichkariga kiringlarchi ikkovlaring ham, yaxshilab gaplashib qo'yayin." Fatima opa o'zgacha mehr, mayillik bilan gapirdiki, yigit bilan qizning yuzida beixtiyor tabassum paydo bo'ldi. Mehmonxonada ularning gaplari ko'p ham qovushavermadi. Fatima opa nimani so'rashni, o'g'li bilan Shahlo esa nimani gapirishni bilmasdi. Murod o'ylab, oxiri cho'ntagidagi pullarni stol ustiga qo'ydi. Buni ko'rgan ona bilan bo'lajak kelin yalt etib yigitga qarashdi. "Nima bu?" so'radi Fatima opa. "Pul? Bildim pulligini. Qayerdan olding shuncha pulni? Yana ko'cha ko'yda..." "Oyi, nimalar deyapsiz? Ko'chada birovning puli yotgan taqdirda ham egilib qo'limni cho'zmayman-ku. Bu pullarni o'zim ishlab topdim. Qanday qilib bolam shuncha dollarni bir yil burning yerga tegib mehnat qilganingda ham topolmasligingni bilaman-ku. Hoziroq ayt, qayerdan olding bu pullarni?" "Uf, oyijon, boshqalarga o'xshab biznes qildim. Aniqrog'i, bitta o'rtog'imga stol kerak ekan, topib berdim. Anavi o'kdan boradi-ku qo'shnimiz, shu orqali xizmatimga shuncha pul berishdi. Ishonmasangiz, o'kdamning telefonini beraman, o'zingiz gaplashasiz." Yuragi gupillab urib turgan Shahlo yengil nafas oldi. "Ish qilib tozami?" so'radi Fatima opa ishonqiramay. "Agar oldi sotdi bilan boylik orttirayotganlarning pullari toza bo'lsa, demak, mening topganim ham toza. Endi bu pullarni nima qilishni Shahlo bilan o'ylab ko'rasizlar," deb Murod yuziga fotiha tortdi-da, o'rnidan turib eshik tomon yo'naldi. Ona bilan bo'lg'usi kelin uning ortidan qarab qolishdi. Murod ikkalasiga gaplashib olish imkoniyatini berib, atayin tashqariga chiqib ketdi. Shu bo'yi 2 soatcha ko'rinish bermadi. Bu muddat ichida Fatima opa nima voqealar bo'lganini muloyimlik bilan Shahloga og'ir botmaydigan qilib so'radi. Shahlo to'lib turgan edi. Dardini kimga aytib yengillab olishni bilmayotgandi. Bahonada to'kildi. Avtohalokatgacha bo'lgan voqealarni birma-bir goh yig'lab, gohida yuzi jiddiylashib so'zladi. Otasi uni haydab yuborganini aytayotganida esa dodlab yubormaslik uchun zo'rg'a o'zini bosdi. Lablari titradi. Ko'zlaridan oqayotgan yoshni tinimsiz artib turgan esa-da baribir tugata olmadi. Alam asta-sekin suyak-suyagigacha borib yetdi. Fatima opa unga qo'shilib yig'ladi. Undan-da battar qayg'uga botdi. "Oyijon," dedi hikoyasini tugatgandan keyin Shahlo, "dardim bilan sizni ham qiynab qo'ydim. Bilmadim, nima gunohim uchun Xudo meni bunchalik jazolayapti." "Qizim," deb Shahloning uzun oppoq barmoqlarini ushladi Fatima opa, "sizda hech bir ayb yo'q." Shunday deya u biroz kalovlanib qoldi. "Ota-onangizning kasriga qolgansiz," degan gap tilining uchiga keldi-yu, birdan ona tilini tishladi.
Agar shunday deydigan bo'lsa, shundog'am ezilib o'tirgan qizni battar azob iskanjasiga solishini anglab qoldi. Mana bu pullarni nima qilamiz deb gapni boshqa tomonga burdi. Oyjon, deya qiz boshini egdi. Voy esim qursin, choy damlash ham xayolimga kelmab diya, deya Fatima opa o'rnidan turayotganida men o'zim damlay qolay dedi Shahlo. Oyingiz o'rgilsin o'zimning jonim qizim. Hali shuncha ko'p ish buyurib tashlayingki, boshingizni qashlashga vaqt topolmay qoling. Ungacha sog'ayib olishingiz kerak. Shahlo Murodning onasining shirin suhbatligidan, mehribonligidan terisiga sig'maydigan darajada quvonib ketdi. Bir muddatdan keyin o'zining oyisini esladi. Birdan yuzidagi tabassum yo'qoldi. Jiddiylashdi, o'kindi. Fatima opa ich-ichidan xafa edi. U o'g'lini shunaqangi ishlar qiladi deb sira ham o'ylamagandi. Sovchilikka borib, qizning onasi bilan talashib tortishib, hamma udumlarni joy-joyiga qo'yib kelin olmoqchi edi. Qo'ni qo'shnilarga o'g'limni unashtirdim. Falon kuni to'y qilishni mo'ljalladik. Kelinimning ibo bilan choy olib kirganini bir ko'rganlaringda edi. Og'izlaring ochilib qolardi deb maqtanishni allaqachonlardan beri diliga tugib yurardi. Shahlo boshqacha, shunadigan oilaning farzandi bo'lganida ham mayli edi. O'zi uning uyiga borardi qizini yetaklab. Uning onasi butunlay boshqacha ayol. Agar qizining shu yerdaligini bilsa bormi, qiyomat qopadi. Fatima opaning boshiga og'riq kirdi. Bir xayol qizni uyiga jo'natib yuborishni ham o'yladi. Biroq shu ondayoq xayolidan bu fikrni haydab soldi. Uni shu ahvolda qayerga jo'natadi? Soppa-soq bo'lganda ham mayli edi. U talay muddat shu tahlid qo'liga gugurt ushlagancha gaz yonida turib qoldi. Agar telefon jiringlab qolmaganida hali ancha turardi ham. Xayoli buzilib, tinimsiz bezovtalanayotgan telefon yoniga borib go'shakni ko'tardi. Undan erkak kishining ovozi keldi. Fatima opaning birdan yuragi shuv etib ketdi. Zumda xayoli Shahloning dadasiga borib taqaldi. Do'q popsa qiladi. O'g'lingni qamatib yuboraman deydi, degan fikr miyasiga joylashib ham ulgurdi. Men, dedi telefon qilgan odam. O'ktanman, kennoyi tanidingizmi? Fatima opa sal bo'lmasa go'shakni tashlab yuboray dedi. Chuqur nafas olarkan, o'ktamjon, yuragimni yorib yuboray deding, deya beixtiyor gapirib yubordi u. Nima gap, tinchlikmi? So'radi hayron bo'lgan o'ktam. Tinchlik, tinchlik, deb Fatima opa o'g'rinchi mehmonxona tomonga ko'z qirini tashlab qo'ydi. Murod kerak edi, zarur ish chiqib qoldi. Shunaqami? Deb yuzi yorishdi ayolning. Chunki o'g'lining kazzoblik qilmaganiga amin bo'lgandi u. Tashqariga chiqib ketgan deya, kelishi bilan aytaman, o'zi telefon qiladi. Iltimos ayting, deb go'shakni qo'ydi o'ktam. Fatima opa choy qo'yishni butunlay unutib, Shahloning yoniga qaytib keldi. Aldamapti, aldamapti dedi shoshib. Azaldan hech qachon aldamagan. Nima qilib unga ishonmadim hayronman. O'ktamjon yaxshi bola. U bilan birga ishlasa, yomon yo'lga yurmaydi. Umringdan baraka topgur. Shahloning yuzida tabassum paydo bo'ldi. Biroz oldin u ichidan zil ketgandi. Chunki u ishongan, suyangan ayol bitta qo'ng'iroqdan qo'rqib ketgandi-da. Esim qursin. Bolam, yana choyni unutibman-ku. Odam xursand bo'lganidan keyin Fatima opa qolgan gapini ichida qoldirdi. Ayni daqiqada xursand esa-da, qo'ng'iroqqacha uning dili zimiston bo'lganini o'zidan yashira olmasdi. Shu boisdan ham gapini oxirigacha ayta olmadi. Ayta olmadi-yu, boya bir qancha muddat g'amga ko'milib o'tirganini Shahloga bildirib qo'ydi. Qizning ichidan bir narsa chirt etib uzilganday bo'ldi. Ketaman. Hozir Murod akam kelsa, meni sevinchlarnikiga oborib qo'yishini iltimos qilaman. Bularga og'irligimni tashlab nima qildim, deya dilidan o'tkazdi. Fatima opa choy damlab kelganidan keyin stolning ustiga qand qurs qo'ydi, non ushatdi. Bularning bari Shahloning nazarida shunchaki xo'ja ko'rsinga qilinayotganday tuyulaverdi. Bir burda non tugul, bir xoplam choyni zo'rg'a tomog'idan o'tkazdi u. Ikki ko'zi eshikda edi. Yarim soatlar o'tib Murod keldi. Eshikdan kirishi bilan Fatima opa uni o'ktam so'raganini aytdi. Nega so'rabdi? Dedi Murod onasiga tikilib. Bilmadim. Kelishi bilan telefon qilsin dedi. Zarur ishi bordir-da. Murod go'shakni ko'tarib raqam terdi. 4-5 chaqiruvdan keyingina nargi yoqdan go'shak olindi. O'ktam Murodning ovozini eshitishi bilan so'rashni ham unutib, tez yetib kel. Zarur ish chiqib qoldi.
xursand bo'lasan deb go'shakni qo'yib qo'ydi. Murod bir-bir bosib mehmonxonaga kirdi. Uning yuzidan na xursandchilik va na xafalik alomatini sezsa bo'lardi. Bundan ona bilan yorning ikkovi ham xavotirlandi. Tinchlikmikan? So'radi Fatima opa. Tinchlik, tez kel dedi. Zarur ishi bor ekan, lekin yomon ish bo'lmasa kerak. Bo'pti, men ketdim. Men siz maza qilib dardlashadigan bo'ldinglar.